Assalomu alaykum. Flutter kursining 11-chi darsiga xush kelibsiz. Bugungi darsda biz sizlar bilan database va SQL tilini o'rganamiz. Xo'r, database bu nima? Database, ya'ni o'zbek tiliga olganimizda, demak, ma'lumotlar ombori degan ma'noni anglatadi. Ma'lumotlar ombori o'zi nima edi? Ma'lumotlar ombori bu. Keling, sizlar bilan mana ozgina mana Wikipedia'dan ko'ra olamiz. Bu nima ekan? Ma'lumotlar ombori markazlashtirilgan ma'lumotlar ombori bo'lib, ma'lumotlarni saqlashimiz, o'qishimiz, qayta ishlashimiz, qidirishimiz uchun mo'ljallangan bitta o'sha ma'lumotlar saqlanadigan joy hisoblanadi. U o'zi bir-biri bilan o'sha o'zining tezliklari bilan farqlantiradi. Ya'ni nima edi? Biz unga ma'lumotlarni saqlaganimizda, o'chirganimizda yoki unga ma'lumotni joylaganimizda bir-biridan o'sha tezliklari bilan farq qiladi. Ya'ni qaysidir bittasi tezroq saqlasa, yana qaysidiri o'sha ma'lumotni tezroq o'zidan chiqarib olish imkonini beradi. Eng mashhur bu yerda yozib qo'yibdi, ma'lumotlar omborlaridan bittasi Oracle, MS SQL va MySQL hisoblanadi. Va bundan tashqari bir nechta yana ma'lumotlar omborlarining turlari mavjud. Shulardan biz sizlar bilan SQLite bilan tanishib chiqamiz. SQLite bu o'sha juda ham kichkina va o'sha dasturning o'ziga biriktirib ishlanadigan ma'lumotlar omboridan bittasi bo'lib, bu o'sha mobilda ishlatiladigan eng mashhur ma'lumotlar omboridan bittasi hisoblanadi. Chunki bu juda ham ixcham, sodda va ko'chirib ishlanadigan ma'lumotlar omboridan bittasi hisoblanadi. Siz SQLite'ni quyidagi linkdan tortib olishingiz mumkin. Mana men ko'rsatayapman. Bu yerda o'ziga keraklisini ko'chirib olishingiz mumkin hisoblanadi. Masalan, agar sizda Windows bo'ladigan bo'lsa, quyidagini ko'chirib olishingiz mumkin yoki mana bu yerda arxivlab qo'yibdi. Ya'ni siz buni o'rnatmasdan birdaniga ochib ishlatishingiz mumkin hisoblanadi. Yoki bu yerda mana agar sizda macOS ishlatgan bo'lsangiz, macOS uchun ham ko'chirib olishingiz hisoblanadi, mumkin hisoblanadi. Hoz ma'lumotlar omborini ustida ishlashimiz uchun bizga demak SQL demak MySQL tili kerak hisoblanadi. Bu SQL nima ekan? SQL bu o'sha ma'lumotlar omboriga ma'lumotlarni joylash, ma'lumotlarni qidirish, o'chirish va yangilash uchun ishlatiladigan til hisoblanadi. Demak SQL tili haqida ustozim, demak Qudrat aka Abdurahimovni darsliklaridan foydalanaman. Demak, SQL nima ekan? SQL bu dasturlash tili emas. Yana chalib ketmanglar. Bu qanaqa til ekan? SQL ya'ni Structured Query Language, ya'ni strukturalashgan so'rovlar tili. Bu dasturlash tili emas. Bu orqali siz dastur yozmaysiz, balki o'sha ma'lumotlar omboridan ma'lumotlarni chiqarib olish, unga ma'lumotlarni qo'shish, o'chirish va demak, update, ya'ni yangilash uchun ishlatasiz. SQL tili juda ham sodda, ya'ni o'rganishga oson. Xo'sh, bu tilda demak, bu yerda yozib qo'yilgan ekan, SQL tilida katta kichik harflar farqlanmaydi. Ya'ni siz xohlasangiz katta harfda yoki kichkina til harfda ham yozishingiz mumkin hisoblanadi. Demak, ya'ni bu yerda masalan aytib qo'yibdilar, select operatorini katta selectda yoki kichkina selectda ham yozishingiz mumkin hisoblanadi. Men bu kitobni tashlab qo'yaman va Qudrat aka Abdurahimov ustozimizga katta minnatdorchilik bildiraman. Xo'sh, demak, biz sizlar bilan SQLni boshlasak, siz SQL haqida quyidagi o'zini ofitsial saytidan ko'ra olishingiz mumkin hisoblanadi. Mana bu yerga kirsangiz, barcha ma'lumotlar berilgan. Mana bu yerdan o'sha demak, bu yerdan ham SQLite'ni, demak, bizga kerak bo'ladigan dasturini ko'chirib olishingiz mumkin hisoblanadi. Va mana bu yerda mana Linux'da ishlasangiz va macOS'da ishlasangiz yoki Windows'da ishlasangiz ham shu yerdan ko'chirib olishingiz hisoblanadi va documentation'ga kirsalaringiz, mana bu yerda barcha dokumentatsiyalar sizlarga berib qo'yilgan. Demak, bularni o'zlaringiz ko'rib o'qib olasizlar degan umiddaman. Sizlar bilan demak ma'lumotlar ombori bilan ishlashda davom etamiz. Demak, biz hozir ma'lumotlar omborini o'zi turlari, bir nechta turlari mavjud. Biz shulardan relatsion ma'lumotlar omborini sizlar bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni relatsion bu nima degani? Bu o'sha bir nechta o'zi
ma'lumotlar omborimiz bir nechta tablitsalarni iborat bo'ladi va o'sha tablitsalar bir-biri bilan relation, ya'ni bir-biriga bog'langan holda ishlash imkonini beradi. Xo'sh, tablitsa o'zi nima? Tablitsani bilsak, mana o'zbek tiliga aytganda, demak, jadval. Jadvalimizda bir necha xil ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Masalan, bitta jadvalni oladigan bo'lsak, masalan, ID'si bo'lishi mumkin. Masalan, bitta user deb yoki qanaqa foydalanuvchi deb bo'lsak, ID'si bo'lishi mumkin. Familiyasi, ismi, otasi, guruhi, tug'ilgan kuni yoki tug'ilgan yili va shu kabi ma'lumotlari bo'lishi mumkin hisoblanadi. Xo'sh, biz ma'lumotlar omborini qanday yaratamiz? Uni quyidagicha yaratamiz. Sizlar demak ko'chirib olgan dasturlaringizni o'rnatasizlar va sizlarda quyidagicha oyna ochiladi. Demak, birinchi navbatda fayl deysizlar. Nova baza danih, ya'ni o'zlaringiz uchun yangi baza danih yarata olasizlar. Buni men demak, mana o'zlaringiz uchun kerakli joyni tanlay olasizlar. Men bu yerdan mana demak Flutter kursi tanlayman. Bu yerda mana GitHub degan papka tanlayman va bu yerda bitta papka yarataman. Sazet papka, demak lesson 11-chi, demak bugun 11-chi darsimizda. Mana shu yerga men yozaman. Masalan my db deb qo'yaman. Demak bu yerda kengaytmasi .db, .sqlite yoki sqlite .db3 bo'lishi mumkin hisob mumkin ekan. Biz hozir yaratsak, mana. Demak bitta ma'lumotlar ombor yaratdik. Va bizda quyidagicha oyna ochiladi. Ya'ni bu oynada tablitsa yaratish degan. Kelinglar bitta tablitsa yarataylik. Tablitsamiz xuddi agar demak, dart tilida yoki boshqa tillarda olayotgan bo'lsak, klasslarni tushunamiz. Masalan, bizda oddiygina bitta user degan klassimiz bo'lsin. Mana user, ya'ni foydalanuvchi. Bu yerda maslahat beraman. Hamma narsani kichkina nomlarda qo'yish kerak, qo'yish kerak hisoblanadi. Demak, mana men user degan tablitsa ochdim. Buni nimalari bo'lsin? Buni bizga, demak, ID'si bo'lsin. ID bu nima edi? Bu ID har bitta userda unikligini bildirib turadigan bitta maydon hisoblanadi. Ya'ni siz mana shu ID orqali qaysi user qaysiligini bila olishingiz mumkin hisoblanadi. Buni toifasi istalgan qo'yishingiz mumkin. Men hozir integer qo'yaman. Ya'ni biz o'sha bilamiz, bunda ham toifalar mavjud, ya'ni ma'lumotlarni saqlash toifalari. Bu yerda asosiylar keltirilgan, ya'ni integer butun text bu dart tilida oladigan bo'lsak, string deb tasavvur qilsak bo'ladi. Blob bu istalgan toifadagi, demak, fayl. Xohlasangiz bunga rasm saqlashingiz mumkin, xohlasangiz bunga video saqlashingiz mumkin, xohlasangiz bunga tekstli birorta istalgan fayl saqlashingiz mumkin hisoblanadi. Real bu haqiqiy sonlar. Ya'ni siz masalan 45.6 yoki shunga o'xshash haqiqiy sonlarni saqlamoqchi bo'lsangiz shunaqa qilasiz. Numerik bu raqamli, ya'ni 1, 2, 3 va shunga o'xshagan sonlarni saqlashingiz mumkin hisoblanadi. Hozir men integer, ya'ni butun son olaman. Va bu yerda demak np qilib qo'yibdi. Mana bossak bu yerda demak bu nima degani? Bu not null, ya'ni ne pustoy deyapti. Ya'ni bizni ID'miz, ya'ni har bitta user uchun ID bo'lishi lozim, ya'ni hech qachon null, ya'ni bo'sh bo'lmasligi kerak. Ikkinchisi primary key. Primary key nima edi? Bu primary key shunaqa narsaki, siz mana shu tablitsaga bir nechta tablitsalar bilan ishlaganingizda mana shu tablitsaga boshqa tablitsadan murojaatni amalga oshirish uchun sizga primary key shart bo'ladi. Keyingisi auto increment, ya'ni bu nima edi? Agar siz bunga tichka qo'ysangiz, auto increment bo'ladi. Ya'ni siz ID ni berishingiz shart emas. O'zi avtomatikki boshqa ma'lumotlarni solganingizda bu o'zi avtomatikki 1 2 3 deb o'zi qiymat berib ketaveradi. Keyin bu unique bo'lish kerak. Ya'ni nima degani? Bu yagona, ya'ni har bitta ID faqat bir marta ishlatilishi kerak. Ya'ni har bitta ham user uchun alohida o'zining ID'si bo'lishi kerak. Bu xuddi mana bu masalan bizni pasportimiz oladigan bo'lsak, pasportimizni o'zini pastida unique bittagina demak maydoni bo'ladi. Ya'ni o'sha o'zimiz bilgan seriya raqami, ya'ni har bitta fuqaro uchun o'zining seriya raqami bo'lganidek, bu yerda ham har bitta user uchun o'zining unikal ID'si bo'lishi lozim hisoblanadi. Keyin yana add qilamiz. Bu yerda name'ini kiritaman. Ya'ni
Bizdə user-ımızın ismi boladı. Bu biləmiz. Demək, text boladı. Və bu yergə xəm demək, not nalqıramız. Yəni, xarbdə user-ımızın ismi bolüşkə macbur xoblanadı. Və bu yergə primary key qoymayımız. Çünki biz fəqat genə mənə şu ID orqalı bu tablitsanı qaysı biri, qaysı user-ligini bil olamız. Yəni, name orqalı bil olmayımız. Çünki biləmiz, bittə isimli ikdə kişi bolüşü mümkün xoblanadı. Şu üçün. Və bu yerdə auto-increment xəm qoyulmaydı və unique xəm qoyulmaydı. Yəni, bu da qoyamız. Məsələn, number. Number qoyduk. Bu xəm text boladı. Bunun ya xoqləsək, demək, not nal qoyuşumuz mümkün, yox ki, qoymasıqımız mümkün. Çünki, məsələn, siz bir orta user-ni kirtəyotkəninizdə, bunu nomerini bilməsliqiz mümkün, yox ki, bilişiz mümkün. Demək, bilmək qoyganımızda, əgər biz not nal deyib qoyadigən bəsə, onun kirtişki macbur bolamız. Və bunda biz bunun nomerini bilməz gəlligimiz üçün nəmə kirtirişini bilmək qoyuşumuz mümkün. Şunun üçün mən not nal qoydum. Demək, ID-si, nomer, name-i, nomeri və 8 qalib, sənə age-ini qoyub qoyaman, yəni yaşı. Bu integer boladı və bunə xəm qoymasdəgim mümkün, yox ki, əgər siz harbdə kelədigən user-ni, yaşını bilədigən bolsəngiz, xoqləsəngiz, qoyub qoyuşuz mümkün xoqsovlanadı və yəni bittə qoyub qoyaman, bu yerdə, demək, salary deyiməm. Salary, yəni maoşı, demək maoşı bu yerdə, demək haqqı son bölədi, yəni biləmizə 102.400 sum, yox ki, orqasıda qana qadar tiyin gecə xüsoblanış gərək bölədi, yəni maoşdı, şunun üçün mən real qoyub qoydum. Yəni, bunu maoşıyam, bizgə notnal bölədi, çünki xarbdə kigən kişini, demək maoşını kirtişimiz zarur xüsoblanır, sələ bularını uzlarını, demək, ixtiyorlarız yaxara, bularını qoyuşlarını mümkün xüsoblanadı. Xoş, mən bir yorga etibar verədiyim bolsək, uzı bizgə, demək, kodun avtomatik göz verəbdi. Yəni, bu, demək, DB browserımız bizgə, demək, user interface-i təşkiləşdir verədi. Yəni, biz üçün, yəni, biz işlətədiyən proqramsilə üçün osallaşdırış maqsədə. Aslıda isə biz, mənə bu kodunu yazış orqalıqəm, şu tablitsanı yaratı oluşumuz mümkün xüsoblanadı. Demək, mən, OK tüqmasını bozaman, mənim. Bu yerdə bizni tablitsamız yaraldı. Xoş, bu tablitsamızda demək ID-si borəkən. Mənə bu ID-si, name-i, number-i, age-i və salary-si borəkən. Xoş, bəngə qana qılıb malumot yozuş, uqış, uçuruş və yəngiləşini qorub çıqamız. Xoş, bu üçün mən demək, mənə bu kitab götəmən. Bu yerdə mənə bizgə bir neçdə namunələr kitir qoyulgən. Tıla orqalı, mənşi orqalı, mən hazır ki dərsini davam etdirəmən. Xoş, birinci qaradın içimiz, gəlin, demək, malumotlarını qoşuş. Malumotlar qanə qoşularkən? Malumotlar quydəgiçə qoşulardı, yəni insert, yəni urnatış digən komanda orqalı qılınarkən. Bu üçün qanə qılamız, demək biz, bir də mənə SQL digən cəq ötəmiz, bu yərgə biz komanda yosuq boladı. Demək, insert deyimiz, mənə, insert xoqlasa qəttədə, xoqlasa kiçkinə deyəcəmiz, ləkən, Demək, database yazadigən, demək, proqramistlə şunaqa qarara gelişkən, demək, SQL komandaları, hardoyim, kətta də yazıladı. Ləkin siz xautur olmayın, kiçkənə də yazsanız xan bolu uğradı. Demək, insert deyilədi, into deyib, mənə into deyib, bu yörgə nəmək elərkən, demək, cədvalinin nomi. Bizdə cədvalinin nomi, demək, user əkən, mənə, user deyib qoydum və qaus oçu yopuladı. Və aytıladı bu yerdə, maydanlar rüyxat gerəkən. Yəni, qaysı maydanlar? Yəni, mənə bu maydanlar. Biz name-gə, number-gə, age-gə və salary-gə qiymətlərini verişimiz zarur xüsoblanadı. Xoqləsək, mənə bu ID-ni, demək, yazmayımız, çünki biz bunə auto-increment qoyuyamız. Demək, bu yerdə o zaman name deyimən, virgül, number deyimən, demək, number, Kengisi, age, bunu ketmək etdiyin siz başqaçı taqtıda yazsınız xan, mümkün xüsoblanmadı, heç xanaqa xata xüsoblanmaydı və salary, mənə yazdım və bundan son, demək, values deyib, qiymətlərini yazışımız gerəkə mənə values deyim, mənə yazdım və qaus açıb mənə və name-i string bu gənlik üçün
ikkitalik kavichka yoki bittalik kavichkadan foydalanishimiz mumkin. Bu data database'larni turlariga qarab farqlanadi. Xohlasangiz biza SQL'da ishlaganimiz uchun xohlasak bittalik yoki ikkitalikdan ham ishlatishimiz mumkin hisoblanadi. Keling, men bittalik ishlatay. Name'ga masalan demak Asilbek deyman. Asilbek. Demak, number plus 9987 mana shu demak numberi. Age demak 32 yoshda. Salary ise demak xo'sh, salary ni qancha desak bo'ladi? 15 million so'm deb qo'yamiz mana. 15 million so'm. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, age ga man demak hech qanaqa kavichka qo'ymadim, chunki bu int bo'lganligi uchun shart emas va salary bu ham haqiqiy son bo'lganligi uchun shart emas. Demak bu yerga man bitta mana bu play tugmasini ko'ryapmiz. Buni bossak, buni demak bizaga kompilyatsiya qilib berdi. Xo'sh, ko'rsak, bu yerda qanaqadir demak javob chiqdi. Ya'ni aytibdi, demak execution finished without error. Ya'ni hech qanaqa xatolik bo'lmadi. Demak запрос успешно выполнен. Demak bajarilibdi. Ko'rsak, mana danniga o'tsak, mana bizda ma'lumotlar qo'shildi. Mana, demak ma'lumotlarimiz bor. Keling, shunaqa ma'lumotlardan bir nechta qo'shib tashlaymiz. Shohruh. Demak, telefon nomeri qaysida? Yoshi 25 da, salary esa demak 12 million. Mana. Demak 12 million deb yozib qo'ydik. Endi mana 12 ming yozib qo'ydim. Endi bu dollarda yozib qo'ydim. Ha, yozdim. Mana Shohruh degani ham qo'shildi. Xo'sh, yana bitta narsa bu. Valuesdan keyin xohlasangiz bir nechta quyidagicha yozib ketishingiz ham mumkin hisoblanadi. Demak, mana bu yerda Laziza, mayli bularga tegmayman. Demak, 20 yoshda va Kamol, demak, bu 18 yoshda va bunisi 7000 deb yozib qo'ydim. Mana bu yerga kelsak, ana endi xato berdi. Sababi mana aytayapti, mana bundan keyin qanaqadir xatolik bor deyapti, chunki biz bu yerga vergul qo'ymadik. Mana bossam, demak, bajarildi. Ko'rsak, mana bizda quyidagi ma'lumotlar saqlandi. Keling, yana bir narsani ko'raylik. Biz bu yerda, demak, number bilan age da biz demak, null bo'lishi mumkin degandik. Xohlasak, bularni agar bilmasak, mana tasavvur qiling, siz kimnidir qo'shyapsiz va uni yoshini va nomerini bilmaysiz, faqatgina ismi va maoshini bilasiz va men bularni ham o'chirib tashlayman. Mana. Va ismi va maoshi qoldi. Bossa, mana bu ham qo'shildi. Kelsa mana Laziza 0 0 va 12 ming turibdi. Endi keling. Faqatgina siz demak nomerni bildingiz, yoshini bilmadingiz. Va bu yerga mana salary deyman, vergul demak number qo'yaman. Va ketidan number'ni yozib qo'yaman. Number'i demak plus 998 bu quyidagicha ekan. Va ismi Laziza bo'lib turaversin. Va mana bunisi 5000 so'm bo'lsin. Ko'rib turamiz. Va bosdim. Va bu yerda ikkita Laziza paydo bo'lib qoldi. Chunki nimaga bunaqa bo'ldi? Biz name'ni mana bu yerda mana strukturani modifitsirovat tablitsa deganimizda mana bu yerda aytgandik. Ya'ni ism nima bo'lishi mumkin emas. Demak, unique emas deb qo'ygandik. Shu uchun biz bir xil ismli bir nechta userlarni qo'shsak hisoblanadi, mumkin hisoblanadi. Demak, biz mana insertni o'rganib oldik. Mana quyidagicha ma'lumotlar saqlanar ekan. Ya'ni ma'lumotlarni database'ga demak joyladik. Endi keling, boshqa nimalarga ham o'tamiz. Ya'ni boshqa komandalar bilan ham tanishamiz. Va bu yerda yana bitta открыть вкладка o'qisam, ya'ni bu kodimiz turaversin bizada. Qachondir ishlatishimiz mumkin va bu yerda boshqatdan yozsak bo'ladi. Keling, bu yerga o'tamiz. Xo'sh, keling. Ana endi biz ma'lumotlarga, demak, ma'lumotlarimizni, demak, chiqarishni o'rganib olaylik. Ya'ni database'dan ma'lumotlarni olishdi. Bu uchun biz select degan komandadan foydalanamiz. Ya'ni select bu nima qiladi? Select bu o'sha bizni tablitsalarimizdan ma'lumotlarni olib chiqib kelish uchun ishlatiladi. Masalan, oddiygina selectdan boshlaymiz. Ya'ni select biz hozir tablitsadagi hamma ma'lumotni ko'raylik.
Demek bu üçün yıldızça koyasılar ve from deyisler. From bu demek kayardan de yani sile yıldızça from kayısı tablitse nomini yazalımız ve bu yörge user de koyamam. Bana. Ve şundan söyleyeyim bana user de koydum ve bir martta bossa bana bizge demek barça bir şey tablitsedeki demek isimlerini ve ularını tuğlu malumotlarını çıkarıp geldi. Demek select'ni ham ko'rib oldik. Demek bu hamma tablitsadagi ma'lumotlarni saqlay olarkan. Xo'sh, keyingisi qiladigan ishimiz, demek agar bizga kerak bo'ladi, nima kerak bo'ladi? Faqatgina userda ID'si va ismi kerak bo'lsin. Bu uchun nima qilamiz? Select deysizlar. Yulduzcha qo'ymaymiz. Bu hamma tablitsadagi maydonlarni chiqarib kelardi. Buning o'rniga biz demek tablitsadagi maydonlarning nomini yozamiz. Name deyman. Birinchi ID'si chiqsin. Virgül va name chiqsin va from qayerdan user degan tablitsamizdan bossam mana menga quyidagicha ma'lumotlar chiqib keldi. Bu yaxshi. Endi demak bu yerda yana keltirib qo'yilgan ekan familiya bo'yicha tartiblash debdi. Ya'ni bizda mana Asilbek, Shohroq, Layza, Kamola, Layza, Layza chiqdi. Endi biz shunday qilishimiz kerakki, bu alifbo tartibda demek alifbo tartibda saralansın. Bu uchun nima qilamiz? Mana shu kodimni nusxa olaman. Bu yerga tashlayman va order by degan komandamiz bor ekan, ya'ni order by. Order by nima orqali saralansin? Ism orqali. Bossa mana bizga demak alifbo tartibda sarla berdi. Agar sizga demak alifbo tartibda o'sish emas, kamayish tartibda ketish kerak bo'lsa, bu uchun nima qilamiz? Bu uchun disk degan komanda bor. Ya'ni disk deyman. Mana. Ana ko'ryapsizlar, men buni kattada, buni kichkinada yozdim. Hech qanaqa xatolik bermaydi. Mana bossam, teskari tartibda bizga saralab qo'ydi. Keyingi komandalarimiz bilan tanishsak, demak bu yerda xohlagan narsa bo'yicha sortirovka qilishimiz mumkin. Xohlasak, mana yoshi bo'yicha sortirovka qilishimiz mumkin yoki maoshi bo'yicha ham sortirovka qilishimiz mumkin hisoblanadi yoki bir paytda ikkita narsa bo'yicha sortirovka qilishimiz mumkin. Keling, mana bu yerga mana yoshini ham chiqarib qo'yay. Age dedim. Mana yoshi ham chiqdi va yoshi bo'yicha saralay. Name virgül age deyman. Mana buni qilsam, demak bizga ham ismi bo'yicha ham demak yoshi bo'yicha bizga saralab berar ekan. Xo'sh, ana endi qiladigan ishimiz quyidagicha narsani ham qilish mumkin. Bizga kerak bo'ladi. Mana bu tablitsa name age turibdi. Buni o'rniga boshqa qanaqadir, masalan, name o'rniga ism deb chiqsa, buni qanday qilamiz? Bu uchun keling shunda yana nusxa olaman va yangi bitta ochaman. Va mana bu orderlarni olib tashlay hozircha va bunga mana bosdim va mana bu name'ga hozircha oddiy tartibda chiqsin as deyman. Masalan, as ism deb qo'yaman. Va bitta bossam, mana bizga mana bu tablitsamizda nomini ism deb qo'yib qo'ydi. Xo'sh, ana endi keyingi qiladigan ishimiz bu yerda arifmetik amallarni ham bajarishimiz mumkin hisoblanar ekan. Ya'ni bularni qanday qilamiz? Masalan, sizga kerak bo'ldi yoshi faqatgina 25 dan yoki 20 dan kattalarini chiqarsin. Bu uchun nima qilamiz? Bu yerga keling, hamma ma'lumotlarni chiqaraylik hozircha. Yulduzcha qo'yaman mana. Hammasi chiqdi. Va yoshi 20 dan kattalarni topaylik. Bu uchun dasturlashda bilamiz if ishlatiladi. Bu yerda where deymiz. Ya'ni where age katta yoki teng nimadan? Demak, 20 dan. Bossa mana menga 3ta yuzimizda ma'lumotlari kelib chiqdi. Va deyman, salary'si teng bo'lsin. Demak, dasturlashda bilardi 2ta tenglik bu teng bildirardi. Bu yerda esa 1ta tenglik o'sha iki taraf bir-biriga tengligini ifodalaydi. Va 12000 ga teng bo'lsin deb qo'yaman. Bossa mana menga 2ta yuzimiz, demak, ma'lumotlari chiqib keldi. Hozir keyingi qiladigan ishimiz mana bu yerda hammasi keltirilgan. Ya'ni teng bu katta ekan, katta yoki teng, kichik yoki teng. Buni dasturlashdan ham bilamiz. Bu teng emas belgisi, xohlasak
bunaqa qo'yishimiz mumkin yoki demak qarama-qarshi ikkita belgini qo'ysak teng emasni bildirar ekan. Va like between va and in deganlarni ham hozirda sizlar bilan demak ko'rib chiqamiz. Kelinglar in deganini ko'raylik. Masalan, buni nusxa olib yangi ochaman, tashlayman. Demak h aytaman. Mana oldin yana bitta narsani sizlarga o'rgatay. Sizlarda komanda bordi va men buni uchib tashlaganingizda kelmadi. Qaysidir joyni ishlatmoqchi bo'lsangiz, belgilab turib bossalaringiz, faqat o'sha joy ishlaydi. Qulaylik tarafi shunda. Bizga kelinmasa, demak, salary esa, demak, 12000 yoki 5000 deganlari chiqsin. Aytaman bu yerga salary in, demak, 12000 virgül 5000 deb qo'yaman. Mana bossam bu yerda xatolik beradi, chunki mana buni biz qavsga olmagandik. Mana qavsga olib ichiga bir nechta qiymatlar bersangiz, faqat o'shanga tenglarigina chiqib keladi. Yoki between deyishimiz mumkin. Between bu nima degani? Salary between. Kelinglar, shuni alohida joyda ko'ramiz. Between bu nima degani? Demak, ingliz tilidan bilamiz. Bu orasida degani. Between 12000 yoki 5000 so'm. Demak, bunaqa qilsak bizga xatolik berdi. Chunki sintaks xato qilgandik. Ya'ni buni qanday qilamiz? Buni aytamiz. 5000 so'm deymiz va 12000 so'm deymiz. Mana. Bossak mana 5000 va 12000 ichidagi bizga kelib chiqdi. Xohlasak mana bu yerga mana 10000 so'm qilsak, endi kamayib qolishi kerak. Mana. Mana faqat 12000lar qoldi. Demak, between'ni ham tushunib oldik. Xo'sh, keyingi o'rganadiganimiz qidiruvda ishlatiladi. Ya'ni nima edi? Masalan, bizga kerak bo'lsin sizlar ma'lumotlaringizdan Asilbek deganini topmoqchisizlar. Xo'sh, buni qanday qilamiz? Where deymiz, name teng deyishimiz mumkin. Va ochamiz. Asilbek deyman. Asilbek. Ana bossam Asilbek chiqdi. Yoki tenglikni o'rniga mana buni ham alohida joyga yozamiz. Tenglikni o'rniga mana bu yerda like deb mana name like Asilbek. Ya'ni Asilbek kabi bo'lsa o'shani chiqaradiman. Mana bossam Asilbek chiqdi. Hop, buni tushundinglar degan umiddaman. Keyingisi mana bu yerda yana bitta qiziqarli, demak, bizga komanda bor ekan. Bizga kerak bo'lishi mumkin. Demak, bizga kerak bo'lishi mumkin. Ya'ni men Asilbekni ismini yozishni boshlaganimdan u haqdagi ma'lumotlar chiqib kelsa, ya'ni bilamiz, biz ko'pgina lug'atlar ishlatganmiz, lug'atlarda masalan hello degan so'zni qidirmoqchimiz. O'shanda h ni bosganimizda uje bizga hello degan, ya'ni o'shanga o'xshash bo'lgan barcha so'zlarni chiqarib keladi. Buni qanday qilinadi? Buni quyidagicha qilasiz. Ya'ni masalan a deymanda ham ketidan quyidagi foiz belgisini qo'yib bossa mana menga Asilbekni chiqarib kelyapti. Buni demak o'xshashlarini ko'rsak, mana bu yerda Asilbek, Shohruh, Osh bular bor ekan. Kelinglar. Tushunarli bo'lish uchun men yana bitta ma'lumot qo'shib qo'yaman. Bu yerda mana Asilbek, ya'ni aslzoda deganini ham bitta qo'shib qo'yay. Bu uchun birinchisiga insertimga kelaman. Mana aslzoda. Mana aslzoda dedim. Mayli 5000 nomer bir xil bo'larsa bosdim. Xo'sh, bu yerda xatolik berdi. Qanaqa xatolik ekan ko'ramiz. Demak, name'ini, salary'sini number'da qo'shayotdim. Bu yerda 5000 yozgandim. Demak, 5000 ning oldida qanaqadir xatolik deyapti. Xo'sh, qaytib ishlatib ko'ramiz. Mana, demak, ishladi. Bizda qanaqadir texnik nosozlik bo'ldi menimcha. Demak, mana qo'shib oldik. Va ko'rsak, mana bu yerda men 3 ta qo'shib yubormayman. Demak, 3000 lik asl zodani ham qo'shib qo'yman, bilmasdan. Mayli, zarar yo'q bizaga. Endi qidirib ko'ramiz. Mana bu yerga o'tamanda. Mana A dedim. Bossam, menga mana Asilbek, asl zoda deb chiqyapti. Chunki hammasi demak, A bilan boshlangan. Endi kelamiz mana. S qo'shsak ham bo'ladi. Endi agar men birorta boshqa qo'shib qo'ysam, bunaqa yuzur yo'q. Ya'ni shu bilan boshlangan, boshqasi yo'q. Demak, tushunolmiz degan umiddaman. Endi boshqa komandalarni ham ko'radigan bo'lsak, quyidagicha ham qilishimiz mumkin. Masalan, bizga kerak bo'lishi mumkin ekan. Bizga kerak bo'lishi mumkin. Masalan, mana bu yerda
o'rtasida, masalan, zo degani yoki mana zo degan, demak, so'zi bo'lsa, o'sha nima narsalarni chiqarib kelsin, o'sha simlarni. Bu uchun nima qilamiz? Foiz, demak, foiz qo'yamiz va zo deb yozamiz va bosaman. Menda hech narsa chiqmaydi, chunki mana bu narsa nima degani boshlanishi istalgan narsa bo'lishi mumkin va zo bo'lishi kerak deyapti. Va davomiga ham bitta qo'ysam va bossam, menga mana asl zodalarni chiqarib keldi. Bu nima degani? Boshlanishi ixtiyoriy, o'rtasida zo degan so'z va oxiri ham ixtiyoriy degani. Va bossam mana menga yana qanaqa xatolik bo'ldi, mana asl zoda deb menga chiqarib kelyapti. Va bu yerda, demak, between bularni ko'rdik, inni ko'rdik. Xo'sh, ana endi bu yerda yana bitta xizmatchi so'z bor, ya'ni distinct degan. Bu nima qilar ekan? Ko'rsat so'zi ko'rsatilgan maydon bo'yicha bir xil qiymatli ma'lumotlardan faqat bittasini olishni bildirar ekan. Ya'ni bizga agar bu yerda asl zoda bir nechta chiqdi va bundan bittasi kerak bo'lsa, bizga faqat bu yerda distinct deymiz, mana distinct va bu yerda distinct familiya degan bu yerda familiya keltiribdi. Biz quyidagicha qilamiz. Distinct deyman-da, mana bu yerga. Mana keling, bunday qilaman. Demak, distinct. Uzr. Mana bu yerga distinct deyman-da. Bu yerga name-ni qo'yaman. Mana. Va bossam, menga faqat asl zodaning nimalari, ma'lumotlari kelib chiqdi. Qolgan ma'lumotlarni ham ko'rishimiz uchun nima qilamiz? ID distinct name virgül age deb qo'yaman. Mana. Va bossam, xo'sh, menda qanaqadir xatolik bo'ldi. Xo'sh, xatoni demak ko'ramiz. Ha, demak, bu yerda men age bilan o'zi ID ni xato qo'shib qo'yaman. Demak, bular o'zi qo'shilmasdi. Chunki aynan biz o'sha nima qiymatdagi narsani ko'rishimiz uchun faqat bitta maydon nomini yozib qo'yishimiz kerak bo'lardi va bu yerda mana asl soda degan chiqar ekan. Agar men where'da olib tashlasam, olib tashlasam bizga chiqardi faqatgina yagona qiymatdagilarni, ya'ni Asilbek, Shohroq, Laiza. Bu yerda ko'rsak mana Laiza 2 ta edi, asl soda 3 ta edi, lekin bizga faqat bittadan chiqarib ketirdi. Demak, distinct ham tushunarlilar deb o'ylayman. Endi bu yerda count degani ham bor ekan. Count nima qilar ekan? Ko'rsatilgan maydon bo'yicha yoki butun jadvaldagi yozuvlar sonini aniqlash uchun ishlatilar ekan. Yozuvlar soni deganda, ya'ni bizda mana bu maydonlar bo'lsa, har bitta mana bu qator bitta yozuv hisoblanar ekan. Masalan, bizga kerak bo'lishi mumkin mana shu yerda nechta userlar borligini ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni siz mana bu yerdan, ya'ni ID'sidan ko'rish mumkin-ku deyishingiz mumkin, lekin bu bazadan o'chirilib, yana qaytib qo'shilganda bu ID'lar o'zgarib ketishi mumkin. Agar siz aynan mana shu yerda, masalan, olaylik, mana shu yerda nomerlar nechtaligini ko'rishimiz uchun bu yerda nima qilar ekanmiz? Keling, nusxa olaman, qo'yaman va bu yerga count deyman. Count deb bu yerga qavs ochib, shu yerga number deb yozaman. Mana. Va bossam, menga nomerim 8 ta ekan. Ko'rib turibmiz, chunki mana bu yerda 9 ta edi, lekin bittasi bo'sh bo'lganligi uchun 8 ta ko'rsatib turibdi. Agar biz ichiga qo'ysak, butun tablitsa bo'yicha, demak, 9 ta yozuv bor ekan, mana shu narsani ko'rsatadi. Hop, yana keladigan bo'lsak, bu yerda bizda quyidagicha funksiyalar mavjud: minimum, maksimum, average degani o'rtacha, sum, ya'ni yig'indilarni ham hisoblashimiz mumkin hisoblanar ekan. Masalan, kelaylik, buni qanday qilamiz? Buni quyidagicha qilamiz. Nusxalayman va bu yerga tashlayman va yozaman. Demak, max dey va age deyman. Eng yosh kattasi qaysi ekan? Demak, 32 ekan. Demak, eng katta yoshligi 32. Men bu yerga yozaman, masalan, as deymanda, yozib qo'yaman, masalan, bu yerga max age desam, mana bu narsa ortiqcha qolib ketdi, mana max age, mana. Demak, 32 ekan. Xo'sh, yana ko'radigan bo'lsak, bu yerda average o'rtachasi yoki sum bor ekan. Masalan, sizga kerak bo'ldi, masalan, hamma userlaringizda oyliklarini yig'indisi qanchaga teng? Uni quyidagicha qilasiz. Sum deyman va bu yerga oyligini yozaman, ya'ni salary, mana yozdim. Demak, to'liq maoshi, masalan, to'liq
Maaşı. To'liq maoshi dedim. Bossam, demak 74 ming so'm ekan, ya'ni hamma yuzlarimizda to'liq maoshi 74 ming so'm ekan. Xo'sh, yana ko'radigan bo'lsak, bu yerda aytyapti, gruppay degan komanda bor. Ya'ni bu nima qiladi? Bu guruhlaydi. Xo'sh, buni qanday qilamiz? Buni quyidagicha qilamiz. Ya'ni nima deylik? Masalan, bu yerda aytaylik, bizga mesela salarisi 12 minge teng bo'lgan kişilerine tovar ver deylik. Bunu qanday qilamiz? Quyidagicha qilamiz. Demek aytaman. Bu yerde bana namuna keltirib qo'yganlar. Select deyman. Xo'sh, ismi name virgül qilaman va bu yerga mana count qo'yay. Nechtaligini topib olishimiz uchun count salary deyman. Salary va user'lardan qidiraman va group by nima orqali saralay deyman. Demak salary orqali ana va bossam mana aslzoda demak 2ta, Laziza 2ta, Kamol 1ta, Shohruh 3ta, Asilbek 1ta chiqyapti. Bular qayerdan chiqdi? Masalan oladigan bo'lsak, aslzoda 2 chiqyapti. Nimaga bunaqa? Chunki mana aslzoda 3000lik 2ta ekan. Xo'sh, Kamol bitta ekan mana. Kamolni ko'ray bo'lsak 7000lik bitta ekan. Va mana bu yerda Shohruh 3 chiqyapti. Shohruhni ko'radigan bo'lsak 12000lik. Demak 12000lik salary bizda nechta ekan? Bitta, ikkita, uchta chiqyapti ekan. Xo'sh, demak bularni tushunib oldinglar degan umiddaman. Agar men name qilsam, mana name orqali bizga qilib beradi. Ya'ni Asilbek bitta, Asilzoda 3ta ekan. Kamola bitta, Laiza 3ta mana. Laizadan ko'radigan bo'lsak, bu yerda bitta, ikkita, uchta ekan. Quyidagicha mana shunaqa qilib chiqishimiz mumkin ekan. Demak, group ID ham tushundinglar degan umiddaman. Keyin bizda having degani mavjud. Ya'ni having nima uchun ishlatiladi? Having bu agar biz biror bir shart yozmoqchi bo'lsak, ya'ni where'ning o'rniga having ishlatiladi. Mana bu yerda ham aytib qo'yibdi. Faqat having bo'limida so'rov butun jadvallarga emas, where bo'limi orqali olingan natijaga yoziladi deb qo'yibdi. Xo'sh, qanday qilamiz? Masalan, bu yerda aytaman. Bu yerda mana where yozsam, masalan, where demak, where deymiz. Mana bunaqa deb qo'yaman. Count salary'si ikkitadan ko'p bo'lsa, count salary'si katta ikkitadan bo'lsa chiqar deyman, lekin xatolik beradi. Bu yerga where emas, having deb yozishimiz kerak bo'ladi mana. Va bossam, menga mana aslzoda 3ta, laiza 3taligi bizga kelib chiqdi. Xo'sh, keyingi komandalar bilan tanishsak, demak, biz bu yerdan insert'ni ko'rib oldik. Qisqacha demak, select'larimiz shunday iborat. Bundan boshqa ko'pgina yana demak, select operatorlari bor. Bular bilan keyingi darslarda tanishib chiqamiz. Keyingi qiladigan ishimiz, biz ma'lumotlarni qo'shishni o'rganib olgandik, select qilishni o'rgandik. Endi keling, bazadan ma'lumotlarni yangilashni ko'rib olaylik. Xo'sh, keling, bitta select komanda yozaman. Select yulduzcha from users deyman. Va bosdim. Mana bu yerda quyidagicha demak, ma'lumotlar chiqdi. Bu yerda nimanidir o'zgartiraylik. Masalan, keling, birinchi o'zgartiradiganimiz, tasavvur qiling, siz Laziza degan userizda masalan oylik maoshini oshirdiz. Bu uchun nima qilamiz? Unga ma'lumotimizni demak, o'zgartirishimiz kerak bo'ladi. Bu uchun quyidagicha komanda yozamiz. Demak, update derkanimiz update va bu yerda jadval nomi, ya'ni qayerda update qilishimiz user derkanimiz va undan so'ng set derkanimiz set va maydon nomi va qiymati. Ya'ni men mana bu yerda Laizani o'zgartirmoqchiman va qiymati 12 mingda 15 ming so'm qilib qo'yay. Demak, salary'si teng 15 ming va bu yerda agar men mana shu komandani hozir yurg'izib yuborsam, menga hammasini salary'larini demak 12 ming qilib tashlaydi. Sababi men aytmadimki, aynan qaysi maydonni men 12 ming qilish kerakligini. Buni qanday qilamiz? Buni quyidagicha qilamiz. Ya'ni shart yozamiz. Where deymiz. Where aytamiz.
IDsi teng bo'lsin aynan 3 ga. Mana. Demek şart yazdım. Aynen şu komanda bajarilishi uchun men belgilab oldim. Bossam mana menda demek hamma narsa normal o'tdi, update bo'ldi deyapti. Endi keling. Men uni chaqirib ko'ray, qaytib mana bosaman, bossam mana mana lazizaga kelsam, ay uzr, men 15 qilib qo'yaman. Keling, buni 15 million qilamiz. Qaytib yozaman. Demek mana ko'rdik bizda ma'lumotimiz yangilanib qoldi. Siz bir nechta ma'lumotlarni ham ketma-ket update qilib ketishingiz mumkin hisoblanadi. Keling, yana bitta update yozib ko'raylik. Nusxalaman, tashlayman. Aynan aytaman. Mana bu yerga IDsi emas, name, keling birorta boshqa olaylik. Mana bu asl zodani tasavvur qiling, ismi o'zgarib qoldi deylik. Aytaman. Demak, where deyman. IDsi teng bo'lsin, demak 7 ga shunaqa bo'lsa, mana bu name'ini masalan Komila deb qo'yay. Mana Komila deb qo'ydim. Bajarsam ashibga berdi. Sababi mana bu Komilani bu string bo'lganligi uchun ikkitalik kavichkani ichiga yozib qo'yishim zarur edi. Mana yozdim. Va bizda quyidagicha chiqdi. Keling, sizga yana bir narsani o'rgataman. Agar siz 2 yoki undan ortiq komandalarni bajarayotgan bo'lsangiz, xuddi dasturlashdagidek nuqta vergul qo'yib, ularni bajarishingiz mumkin. Mana bosaman, update bo'ldi va menga mana bu qiymatlarni ham chiqarib berdi. Keyin Lazizani nomerini ham yozib qo'yaylik. Keyin aytaman, where deyman. Name. Xo'sh, aytaman. Name. Demak, name like xo'sh, Laziza va nima bo'lsin, numberi null bo'lsin. Number is null. Ya'ni teng null emas, is null, ya'ni tenglik emas, is qilsangiz, ya'ni mana shu null bo'lsa va Laziza kabi bo'lsa o'zgartir deb qo'yaman. Va uni nomeriga, numberiga qiymat beraman. +99 nimadir shuni nomeri. Va ishlataman. Mana ishlatsa bizga aynan mana shunga quyidagi nomerni yozib qo'ydi. Demak, update ham shuni oldinglar degan umiddaman. Keyingi ko'radiganimiz delete qilishimiz. Delete bu o'sha bazadan ma'lumotlarni o'chirish uchun ishlatiladi. Keling, quyidagicha qilib ko'ramiz. Birinchi mana select qilib olay, select yulduzcha from, demak user deb oldik. Masalan, sizga asl zoda degan userizni o'chirib tashlamoqchisiz, uni xohlasangiz IDsi bo'yicha, xohlasangiz ismi, istalgan narsa bo'yicha masalan o'chirishimiz mumkin hisoblanadi. Select mayli yozdim, ketdan delete yozay. Delete buni keling olamanda oxiridan yozib qo'yaman buni, chunki delete qilganimizdan so'ng ko'raylik. Delete deyman. From, delete from va bu yerga tablitsani nomi, ya'ni user. Agar men hozir mana shu komandani ishlatyorsam, hammasini o'chira oladi. Sababi men userlarni o'chir deyapman. Hamma user o'chiradi. Qachonki men bunga shart yozsam, where deyman va bu yerga shartimizni yozaman. Masalan, aytishim mumkin, IDsi teng bo'lsin 9 ga. Va ketidan bitta select qila olaman birdaniga ko'rinish uchun. Men bossam bizda o'chib ketdi. Agar qaytib bossam hech narsa bo'lmaydi, chunki menda xatolik ham bermaydi. U o'chirishga urinadi, lekin xatolik bermaydi. Bu yerda 9-chi ID bo'lmaganligi uchun hech narsa ro'y bermadi. Endi kelinglar, men hamma demak yoshi nollarni o'chirib tashlay. Bu uchun nima deyman? Where deyman. Mana age bu aytganimdek, agar mana teng qilsam, teng qilaman. Bossa menda hech narsa ro'y bermadi, chunki nullga bunaqa tenglar bo'lmaydi. Biz agar nulligini aytishimiz uchun is null deb qo'yishimiz zarur hisoblanadi. Bossa mana menga hamma nullari demak o'chib ketib qoldi. Xo'sh, qisqacha demak SQL SQL strukturalashgan so'rovlar tili quyidagilardan iborat edi. Siz to'liqroq ma'lumotlarni quyidagi saytdan olishingiz mumkin. Mana SQL documentationga kelsangiz, barcha ma'lumotlar shu yerda turibdi. Masalan, select deb qidiramiz. Select. Uzr,
select ana select deb qidirsam select ga taalluqli hamma ma'lumotlarimiz mana shu yerdan to'liqroq ko'rib olishingiz mumkin hisoblanadi. Va bu yerda yana biz men sizlarga ko'rsatdim 4 ta data type'ni ko'rsatdim. Data types va bundan boshqa yana bir nechta data type'lar ham mavjud. Mana bu yerda asosiy 4 tasi keltirilgan va bu yerda mana bundan boshqalarini ham ko'rishingiz mumkin hisoblanadi. Masalan, integerni o'zi ichida int degani bor ekan. Integer, tiny, small int, medium, big int, unsigned big int bular bir-biri bilan o'sha database'da, tablitsada o'sha ma'lumotlarni sig'dirishda hajmi bilan bir-biridan farq qiladi. Ya'ni masalan, small int kichikroq, demak, kichikroq olsa, medium kattaroq, big int undan ham ko'proq butun sonlarni sig'dirishi mumkin hisoblanadi. Bularni ham mana bu yerdan, demak, ko'rib olish lozim, mumkin hisoblanadi. Demak, bugungi o'tadiganlarimiz shundan iborat edi. Sizlar o'zlaringiz, demak, tablitsa yaratasizlar. Demak, bu mavzumuzda o'zlaringiz istalgan bitta tablitsa yaratasizlar. Masalan, students deb yaratishingiz mumkin va u studentga ma'lumotlar qo'shasizlar va quyidagicha amallarni bajarib kelasizlar. Xo'sh, bugungi o'tadiganlarimiz men GitHub'ga joylab qo'yaman. Quyidagicha dasturni ham joylab qo'yaman. O'sha yerdan olish lozim mumkin. Bugungi o'tadiganlarimiz shu. Xayr, sog' bo'linglar.